bu darsimizda kuch aylanish o'qiga ega bo'lgan jismga xususan yelkaga burchak ostida ta'sir qilganida uning kuch momenti qanday hisoblanishini o'rganamiz xususan mana bu o'n neuton kuch hozir yelkaga yoki mana bu sterjenga deymiz o'ttiz gradus burchak ostida yo'nalib ta'sir qilyapti va mana shu kuchning ta'sirida sterjin aylanish o'qi atrofida mana bu aylanish o'qi yozib qo'yaman aylanish o'qi aylanish o'qi atrofida soat strelkasi yo'nalishiga qarama qarshi yo'nalishda aylantiradi agar shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki mana bu kuch aylanish o'qining ustiga qo'yilganida nima bo'lar edi bunda yelkaning uzunligi 0 ga teng bo'lardi va hech qanday kuch momenti hosil bo'lmas edi aylanish hodisasi ro'y bermaydi qachonki biz kuchni aylanish o'qidan uzoqlashtirib borsak yelkaning ham qiymati ortib boradi va natijada kuch momentini hisoblash imkoniyati tug'iladi ayni paytda hozir mana bu o'n neyuton kuch qo'yilgan nuqtadan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa bizda ikki metrga teng bo'lsin va shu holatda kuch momentini topmoqchimiz agar biz kuch momentini topish uchun m teng to'g'ridan to'g'ri o'n nyutonni mana bu o'n neutonni ikki metr yelkaga ko'paytirib yigirma degan natijani yozsak biz xato qilgan bo'lamiz to'g'risi qanday bo'ladi to'g'risi quyidagicha mana bu tashkil etuvchi f kuchning yelkaga parallel yo'nalgan tashkil etuvchisi hisoblanadi ikkinchi tashkil etuvchisi esa mana bu f kuchning yelkaga perpendikulyar yo'nalgan tashkil etuvchisi hisoblanadi har doim kuch momenti hisoblanayotganda f ni yelkaga deylik d ga ko'paytiramiz faqat bu yerda endi kuch har doim yelkaga perpendikulyar yo'nalgan bo'lishi kerak agar hisoblasak mana bu f perpendikularni bu bizda f ko'paytirilgan sinus 30 gradusga teng bo'ladi chunki mana bu 30 gradus bo'lsa mana bu burchak ham 30 gradus qarshisidagi katetning gipotenuzaga nisbati o'tkir burchakning sinusni beradi ana shundan biz perpendikulyar tashkil etuvchining qiymatini topishimiz mumkin 10 nyuton ko'paytirilgan sinus 30 gradusda 1 taqsim ga teng va natijada 5 nyuton kuchni olamiz 10 nyuton kuchning demak barchasi ham sterjenni aylantirishga sarflanmas ekan undan besh nyutonigina perpendikular yo'nalib o'zining yelkasiga aylantiruvchi kuch momentini hosil qiladi shundan perpendikular tashkil etuvchi kuch 5 nyuton yelkaning uzunligi ikki metr va natijada kuch momenti mana bu yerda yozganimiz kabi yigirma emas balki o'n nyuton ko'paytirilgan metrga teng bo'ladi bu mana bu formulani bir yo'la quyidagicha yozishimiz mumkin mana bu sinusga ko'paytirilgan holatni qo'shib kuch momenti hisoblanayotganda ta'sir qilayotgan real kuchni mana bu o'n neuton kuch bu yerda yelkaga ko'paytiramiz d ga d mana mana bu masofa bizda d ga teng mana bu yerga yozsak bo'ladi d teng deb va ko'paytiramiz sinus alfaga bu yerda alfa burchak ta'sir qilayotgan real kuch bilan yelka orasidagi burchak hisoblanadi mana bu yerda u 30 gradusga teng shundan ham bir yo'la quyidagicha yozib hisoblasak bo'lar edi 10 neyuton kuchni yelkaga ko'paytiramiz va sinus 30 gradusga ko'paytiramiz 20 ni 1 taqsim ga ko'paytirganda 10 nyuton ko'paytirilgan metr kuch momenti hosil bo'ladi yana bir misol bilan tanishamiz aylanish o'qiga ega bo'lgan mana bu sterjin o'ziga ta'sir qilayotgan 20 neuton kuch ta'sirida hozir soat strelkasiga qarama qarshi yo'nalishda aylanadi mana bunday yo'nalishda shu yigirma nyuton kuchning momentini hisoblash kerak bundan avvalgi misolda ko'rib o'tganimizdek kuch momentini quyidagicha hisoblasak bo'ladi kuch momenti teng ta'sir qilayotgan real kuch bu yerda u yigirma neuton ko'paytiramiz yelka yelka bizda birga teng chunki kuch qo'yilgan nuqtadan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa bir metr mana bu aylanish o'qi hisoblanadi va yana sinus alfa bu yerda alfa kuch bilan yelka orasidagi burchak hisoblanadi natijada kuch momenti teng yigirma nyuton ko'paytirilgan yelkaning uzunligi bir va sinus oltmish gradus sinus 60 gradusda ildiz ostida 3 taqsim ga tengligini bilgan holda kuch momenti 10 ildiz ostida 3 nyuton ko'paytirilgan metrga teng ekanini topamiz agar mana shu f kuchimiz yuqoridan pastga emas balki mana bu nuqtaga ta'sir qilayotgan bo'lsa unda ham xuddi shu formuladan foydalanaveramiz burchak sifatida mana bu yerdagi 60 gradusni olishimiz mumkin yoki mana bu o'tmas burchakni ham olishimiz mumkin sinusning o'rniga qo'yishdi. farqi yo'q bir xil qiymat chiqaveradi kuchni avvalgi nuqtasiga joylashtiraman hozir mana mana bu yerga ta'sir qilayotgan edi xuddi pastdagi holatda yozganimiz kabi mana ko'rib o'tganimiz kabi kuch mana bu yerga ta'sir qilsa ham moment bir xil bo'lar edi endi burchakning qiymati olinayotganda demak o'tmas burchakning qiymatini olsak ham bo'ladi kuch va yelka orasidagi burchak sifatida bir xil qiymat hosil bo'ladi kuch momenti teng mana bu formulaga ko'ra f f ning qiymati yigirma neuton ko'paytirilgan yelka birga teng kuch qo'yilgan nuqtadan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa ya'ni mana bu va ko'paytirilgan endi sinus 120 gradus mana bu o'tmas burchakni olib foydalanaman formuladan natija bir xil chiqadi sizga ma'lumki sinus 60 gradus ham sinus 120 gradus ham bir xil qiymatga ega ildiz ostida 3 taqsim ga teng yoki boshqacharoq qilib aytsak qo'shni burchaklarning sinuslari har doim teng bo'ladi va natijada yana kuch momenti 10 ildiz ostida 3 nyuton taqsim metrga tengligi kelib chiqadi demak har doim kuch momenti hisoblanayotganda kuchning yelkaga perpendikular tashkil etuvchisini olishimiz kerak va bu yerda mana bu yerda f ning sinus alfaga ko'paytmasi mana shu ikkita hadning ko'paytmasi bizga nimani beradi perpendikulyar ta'sir qilayotgan kuchning qiymatini beradi